Gazel diskamizga разварка mashina yasadik, do'stlar. Ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Ikkita oldinga qo'yiladi bu. Mana buni ikkinchisi. Mana bu diskalardan kerakli qismini kesib olib, buni дальше siga oldiniga ulab qo'ydik. Ana endi bunga 235 ga 65 balon qo'yilsa, chiroyligina, yumshoqqina bo'ladi. Aylanishlari, центровка si ham zo'r bo'ldi. Ana endi bunga tekis колпак qo'yilsa ham chiroyligina chiqadi. Груз ham ko'p so'ramaydi. Egasi Buxorodan emas, agar mashinaga qo'yilgan holatini yuborsalar, videosini videoni davomida ko'rishlaringiz mumkin. Chiroyli narsa bo'ldi. Ikkita diskadan bitta qilganimiz uchun bu yerda стык o'rtasida bitta bo'ladi. Mana bu yerda сварка siga ham полный garantiya bor, без камер ni ushlaydi. Ishimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, tirsdi qilib layk bosib ketish esdan chiqmasin. Mana, aka, qo'yib oldik. Xudo xohlasa, faqat 215 balon bo'ldi. 215 balon bo'ldi. Turishi ham bir boshqa, aka, uni. Turish bir boshqa uni. Aka, rahmat, qo'lingiz dard ko'rmasin.